Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Munisa Rizayeva savdo-sotiqqa o'zini urdi. Biznes bilan shug'ullanmoqda. Lekin bu biznes insonlar uchun albatta yaxshilikka xizmat qiladi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Assalomu alaykum. Sizlarga ajoyib yangilik bor. Hozirgi qiyin davrda har birimiz sifatli va hamyonbop vositalarni topishga harakat qilamiz. COVID-19 pandemiyasida ko'pchilikka kislorod balonlari kerak bo'lishi aniq. O'zimning boshimdan o'tgan bu ko'rinmas yo'q paytida kerakli vositani topgunimcha juda qiynaldim. Balonlar 2500 dollar narxidan boshlanadi. Men esa Xitoydan katta miqdorda kislorod balonini olib keldim. Ular jami 1000 dona. Narxi esa 600 dollar. O'z narxida sotish uchun buyurtma qildim. Agar optim sotib olmoqchi bo'lsangiz, yanada arzonlashtirib beraman. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang, noinsof savdogarlarga aldanib qolmang. Ular sizning og'ir paytingizdan foydalanadi. Deb yozib qoldirdi Munisa Rizayeva. Shuningdek, murojaatchilar uchun telefon nomeri ham yozib qoldirilgan. Muxlislari esa Munisa Rizayevani ushbu ishini qo'llab-quvvatlamoqda. Biz ham albatta yurtimizdagi barcha insonlar pandemiyaga chalinmasligini chin qalbimizdan so'rab qolamiz. Doimo sog'-salomat bo'lishsinlar. Munisa Rizayevani esa biz ham kanalimiz nomidan qo'llab-quvvatlaymiz. Yurtidagi insonlar sog'ligi haqida qayg'urayotgan shunday xonandamiz borligidan faxrlanamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.